Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şirah li sadri ve yasser li emri. Vahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqahu ve rizquna tiba'ahu. Allahumma arinal batila batila ve rizquna içtinabahu. Rabbi yasir ve la tuassir ve temmin bil khayr. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evvelki sohbetimizde Lisan Tayyir'de Humay diyen bir kuşun özrünü eşittik. Şimdi bugün ördek. Özü. Hud-hudni qarshisidan chiqib uzr aytishga kirishadi. O'rdak og'oz etdi ki farxunda zot. Suv bilan bo'lmish menga qoyim hayot. Ey farxunda baxtiyor bo'lgan hud-hud. Meni hayotim suv bilan. Ondan ayru mustarib men qayg'udin, o'yla kim tushga yiroq bog'liq sudin. Ya'ni men suvdan ayrilib qolsam qayg'uda istirob chekaman. Baliq suvdan yiroq tushsa qanday qiynaladi axir? Chun suv chira zotima taskin bo'lib, pokdomonlik menga oyin o'lib. Meni zotim suvni ichida taskin topadi. Pokdomonlik meni odatim. Poklik chun sudin etdim iktisob, loyiq oldi vasma husnul ma'o. Men suvni ichida poklikni o'zimga kasb qilib oldim. Meni vasf qilishar ekan husnul ma'o deb pok husn degan bir ma'noda meni maqtashadi. Bo'lmasam bir lahza oriq suv aro furqatida aylaram yuz mojaro. Agar bir lahza ariqni ichidagi suvga tushmasam, undan ayrilib yuz mojaro qilaman. Mavjudin sajjodani solib suvda ko'rguzib maqsud yuz ulus ko'zguda. Suvdadir maqsudima uchun yetmagim, bas xatodir o'zga yon azm etmagim. Suvni ustiga suvni to'lqinidan joynamozni solaman va ana shu yerda Allohning yuzini ko'rib o'shanga sajda qilaman. Meni maqsadim mana shu suv bilan bog'liq, suvni tashlab Simronni izlab yo'lga tushishim juda xato bir ish deb aytdi. Bu kim bu? Hayotda qanday toifa inson bo'lar? Odamlar bo'ladi. Odamlar bo'ladi. Juda hayotlarini tartib ustiga qurishadi. Hatto dinni ham hayotlarga tatbiq qilishgan bo'lishadi. Uylari juda batarda, bejirim, toza, ozoda kiyinadi. Hammaga ibrat. Gapirganda terib-terib gapiradi. Kiyimlari dazmollangan, sochlari taralgan, yuzlari tiniq, obro'si joyida. Farzandlari yaxshi o'qishni o'qiyapti, yaxshi ish ishlaydi, ichmaydi, chekmaydi. Deydi-ku, shunaqa sifatlar bilan sifatlanib kerak bo'lsa 5 vaqt namozlarga chiqadi. Juda bir ozoda bir hayot kechiradi. Hamma go'yoki ibrat. O'zini pokligini aytishdan ham nima tortinmaydi. Endi bizni sha'nimizga to'g'ri kelmaydi-da bu ishlar. Deb o'zlarini bir zodagon, oligarx, aristokrat sifatida tanishtiradigan odamlar bor. Lekin ichki dunyolariga qarasangiz, bu ishlarni hammasi suratdan bo'lak narsa emasligi ma'lum bo'ladi. Shu surat xolos bu. Ma'naviy olami bo'sh bo'ladi. Dardi bo'lmaydi ularni. Bitta minib yurgan avtomobilni olib qo'ysangiz, naqadar talvasaga tushishni guvohi bo'lasiz shunaqa toifa odamlarni. Bir kuni bir ilm odamini oldiga bir olifta kelib shunaqa. Hazrat, men shu dunyoni yomon ko'raman. Nafsimga qarshi kurashishim kerak. Nafsimni yengishim kerak deyuribdi-da. Hazrat esas qotib o'tiribdi nariga olim odamni. Ha, sena debdi-da. Qo'lni mush qilib noinsoflarcha bu ustoz ham haligi meni turgan o'tirgan avtomobilni nasi biladi-ku? Oldidan chiqqan tokchasi biladi-ku? Oldi oynaning tokchasi. O'sha bir uribdi-da. Qars degan ovoz chiqdi-da.
Haligi dunyoga qarshi dunyodan ko'ngli sovib, nafsiga qarshi kurashni e'lon qilib turgan odam bir o'rna sapchib turdi. Deya, "Domla, nimaga bu mashinani urasiz bu?" debdi. "Asan dunyoga ko'ngil qo'ymagansan, nima bo'lmasin, sindirib tashlamoqchiman hozir men bu oynalarni ham" deb hazil qilgan ekanda. "Sen bitta shu haligi mashinanga tekkan bitta mushtlab urganimga dodirab ketyapsan. Dünyanı sevmeyeyim, ben dünyadan toyup gittim, nafsımı sindirişim gibi de bedesin. Riyakar deyken eken de. Yani bu adamlar hep özü bir paklikten dava kıladı. Özünü bir pakdamallikten dava kıladı. Lekin, özünü mülküde kapturgen ninesige, ignesige bitti ziyan etse, canı çıkıp etedi bu adamlar. Yani şu adamlar oradaki hoş şeydi bunlar. Biz suda pakmız, suda çömülüştün. Lekin, şu bir ameli iş kıyın, sahovat qilgan odamlarga yaxshilik qilgan desangiz, hech narsa bermaydi yana bular. Faqat hammasi gapda bo'ladi. Hattoki bunday odamlar mehmon chaqirishdan ham, bir ehson berishdan ham bir o'zlarini tiyadilar. Ya'ni shu qadar bo'ladi. Lekin o'zini bir avliyo ko'rsatishdan, o'zini baland olishdan nima qilmaydi. Uyalmaydi. Shunaqa toifa bo'ladi. Keyin yana bular uyga mehmon kelib qolsa ham bor-ku. Ketayotgan payt hay o'tirib ketsangiz bilardi, ovqat qilardi deb qo'yadi-yu. Shunaqa toifa odamlar bo'ladi-da. Ya bir ishingiz tushib qolsa, ishingiz muammosi hal bo'lmaydi-yu. Keyin bir narsa bo'lib, ishingiz yurishmay, bir narsa bo'lib qolgandan keyin, "Voy, bizga aytmayapsiz, biz hal qiladi" deb qo'yadi. İş o'tib ketgandan keyin shuni hal qilamiz deydigan odamlar bo'ladi. Lekin bunda siyratga qarasangiz, "O, vali, avliyo, o'rdak ular, ya'ni suv ustida suvga to'lqindan joynamoz yozib namoz o'qiyman" degan o'rdak o'xshaydi. Dedi hud hud kim hata söz geldi bu. Kim dedin ey pak yub aqlingni suv. Hud hud aytdi ki hata gapirdin ördek dedi. Seni aqlingni suv yub ketibdi dedi. Suvga kim saccada salib men dedin. Chuz holidan magar g'afil eding. Sen suvga joynamo saccada saldım deb aytdingmi? Sen chug'uzni holidan g'afilmisan? Chug'uz nima? Çoğuzdan bay oğlu degan. Pak damanlı kılıp men fen deme, özünü suda gayrı ter damen deme. Men pak damanlıkını adet kıyamman demegin. Suda özümünü özüm pakleyemem de dava kımegin. Pak isen nedir suğa çömmak işin, keçe kündüz gota urmak verdisin. Eğer pak böyle diyen bilsen, ben düşünmedim. Demek ki suğa sen her konu çömmelesin. Keçe kündüz suğa şongişsen ki sen. Pakiz adamın şart mı her konu suğa şongiş? Fisq tuhmin nafsara ulkim tarır, su ara har g'ota kim urdi arar. Nafsini ichiga, nafsini ichiga fisq va fasod tuhumlarini ekkan odam nima foydasi bor suv tagiga har kuni sho'ng'igani bilan? U nafsini ichidagi fisq va fasod tuhumi ketib qolmaydi-yu suvga sho'ng'igani bilan. Ne janobatdir bu yu beboqlik, kim cho'mib tunu kun yetishmas poklik. Janobat so'zini bilasiz? G'usl vojib bo'lish deyiladi. O qanaqa junub bo'lish, qanaqa bir janobat bo'ldiki, sendagi janobat. Kechayi kunduz suvga sho'ng'isang ham bu janobatdan qutula olmaysan-da. Chunki bu fisq va fasod deyiladi bu. Er esang ollingdadir bahri sano, chumg'ilu qilg'il o'zingni oshino. Agar erkak bo'lsang, mard bo'lsang, oldingda yo'qlik dengizi turibdi, qo'lingdan kela shunga cho'k, shunga g'otavur, sho'ng'i. O'zingni shunga oshino qilgin. Hikoyat. Hind daryosida erdi tojiri sudu savdo shevasida mohiri. Bir Hindni daryosida bir tojir tijoratchi bor edi. Savdo qilishda, foyda olishda juda bir mohir edi. Moyayi savdo dimog'iga tushib, g'arqi bahri fikrlarga yovushib, Sumayn bir mulkda 10 kun maqom aylagach savdo suvga aylab harom. Uni dimog'iga, miyasiga savdoning foydasi haqidagi vasvasa tushib qoldi. Bitta mulkda bir mamlakatda 10 kun turmasdi. Savdo qilgan bir mamlakatga bordi, lekin u yerda 10 kun ham turmadi va savdosini tugatgandan keyin yurardi, ya'ni suvda yurardi. Ya'ni uni savdo suvda kechardi. Kemada bo'lardi uni nimasi mol-mulki, daryodan daryoga suzardi, daryo orqali dengiz orqali mamlakatlarga sayohat qilardi. Yillar aylab erdi bu yangilik safar, bahrini anglab har ofatdan mafar. Yıllar ki o suda yürerdi ve dengizini dengizlerini afetlerden hali depoylardı.
Yani dengizde mazaq yuribdi har doim. Makka atrofini suv ichra aylanib, farzi ado etmay yaqin yetgach yonib. Uni eng qiziq bir odati shu dengizda yurib, hatto Makkani atrofigacha borardi-da. Endi Makkaga borardi. Makkani atrofidagi dengizga borardi. Savdo qilardi-da, Makkani ziyorat qilmasdan orqaga qaytib ketardi bu. Xalq deb kim bo'l musharraf haji ham mayli bermay ul taraf xirsidiram. Odamlar aytardi. Hey, savdogar, tojir, og'ayni, oshni hajga bor. Farzni ado qil desa, u hajga borsam dirhamdan, boylikdan quruq qolaman deb hajga bormasdi. Toki bir kun tushdi daryo uzra mavj, kemaga yerga xazizu goha avj. Bir kuni daryoga mavj tushdi. Kemaga har yondan to'lqinlar urila boshladi. Bo'ldi tojir lujjayi savdoda g'arq, leki bo'ldi kemasi daryoda g'arq. Bermadi daryo hayoli hajga yo'l, toki bir baliqqa bo'ldi tuma bul. Bu savdogar savdoni dengizga cho'kkan edi. Kemasi esa daryoning tubiga cho'kdi. Daryoda yurib savdo qilish hayoli uni hajga borish uchun to'siq bo'ldi. Lekin o'zi oxir-oqibat bir baliqni qornida yemakka aylandi. Demak, hayotini bir chiroyli quryapman deb aslida dunyoga muhabbat qo'ygan, xayrli ishlardan to'silgan insonlarning taqdiri Makkani ostonasiga dengizda borib, undan qaytib ketib, so'ngra kemasi g'arq bo'lib, o'zi baliqni qorniga tushgan savdogarni holiga o'xshaydi. Diqqat qilsak, buni ham umrini oxiri, demak, sharmandalikda, xorlikda yakun topdi. Şunun için her korungan sarıqını altın deme degenleri de gözümüzde özünü bir pak damanı, pak yüze kılıp görsatı fakat taşkı korunuşunu işlep aslında ne sahabetten, ne mertlikten nasibesi bulmayan insanlar hiçbir işe arzımaydılar. Allah Ta'ala bizge bu derslerden, bu ilimlerden münasip ibretlenmişsiniz nasip olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.